kki mig yigirmaikinchiyi o'n sakizinchi aprel kuni soat o'n bir o'ttizlada surxondaryo viloyati serobod tumani hududidan o'tgan m 'ttzto'qqiz avtomobil yo'lingbir ming to'rt yu sakkizinchi kilmerda bir ming to'qqiz yuz oltmish beshiciyilda tg'lgn uqaro damas rusumli avtomobilda harakatlanayotib boshqaruvni yo'qotish oqibatida ro'parasidan kelayotgan bir ming to'qqiz yuz to'qson oltinchi yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi maxsus radar moslamasi bilan jihozlangan kobalt rusumli avtomobil bilan to'qnashishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan ushbu ikki avtomobil to'qnashuvidan keyin kobalt rusumli avtomobil bilan bir yo'nalishda bo'lgan orqa tomonda harakatlanib kelayotgan nexia rusumli avtomobil haydovchisi to'xtashga ulgurmasdan cobalt avtomobilning orqa tomoniga urilgan natijada damas rusumli avtomobil haydovchisi tan jarohatlari olgan shuningdek ushbu avtomobilda bo'lgan yo'lovchi 2017 yilda tug'ilgan bola tan jarohatlari bilan shifoxonada vafot etgan mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan sherobod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'linmasi xodimlari tomonidan dastlabki tergov oldi surishtiruv harakatlari olib borilmoqda ushbu yo'l transport hodisasi aks etgan video ijtimoiy tarmoqda tarqaldi mazkur videolar ostida ayrim fuqarolar yo'l transport hodisasi to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lmasdan turib radar bilan jihozlangan kobalt rusumli avtomobilda ayb bo'lgan deya izoh qoldirishmoqda barcha fuqarolardan har qanday qoidabuzarlikni qayd etuvchi moslamalar faqatgina xavfsizlikni ta'minlash maqsadida xizmat qilishini unutmasliklarini so'rab qolamiz